Davay ket. Burul davay. Yoning odam tushdi, ot tez. Orqangda qara. Ot. Voy bo'tmisan, qimirla. Yur oldinga. Telefonim qotyapti. Qotgan bo'lsa normal telefonda o'ynagin. Salladan yaxshi o'ynaymanmi? O'yinni yaxshi o'ynasang. Mana orqangda. Davay. Ot so'yib ketadi. Mana. Davay. Ot qara, ot. Orqangda so'yadi xostani. Dabit So'yib qillaring. ketdi, sen tush kerakmi? Sen deb yana yutqizdik biz. Men deb yutqizdilaringmi? Nechinchi marta otsan? Men siz o'ynalaring. Bo'pti, yo'qol, sen kerak emassan. Qara, zurza tashadimi ol. Oldin. Ulan eli. Kir. Davay kirdim. Ketsa ketaversin, indamay. O'ynashni bilmaydi, o'zi kariliydi yana. Davay ketdi orqangda. Oyi, Va alaykum assalom. sizmidingiz? Cho'chitordingiz. Menga qara, allamahalgacha qayerlarda yuribsan? Soat necha bo'ldi? Menmi haligi sindoshimni tug'ilgan kun edi. Buvimga yetib ketganim sizga yetmadilarmi? Bunga yetib ketuvmiding? Ha? Yo'q, buyingdan so'ramadim. Seni oldida uxlab yotgan ekanlar. O'shaning uchun uyg'otgim kelmadi. Bo'pti, uxlab damingni olgin, xo'pmi? Ertaga maktabga borishing kerak, telefon o'ynamagin. Oyi, erta yakshanba-yu. Ay, yakshanbami? Esim qursa, esimdan chiqibdi. Bo'lmasam uxla, baribir vaqtliroq uxlagin. Ertaga uxollarga qarab qo'ygin, xo'p? Erkaga bor uyga o'xshab tursin. Ha, oyi, ertaga men Bahona qilmaysan. Bahona qilma. Qarab qo'ygin. Sen qaramasang kim qaraydi? Qop-katta bola bo'lib qolding. Xo'p? Mayli. Uxlagin, xo'p? Qizim, shoshilmasdan chaynab yeng, bola. Hazm bo'lmaydi bunaqada. Nega shoshyapsiz, bola? Sekin o'tirib, yaxshilab choy ichib oling. Undan tashqari bugun dam olish kuni bo'lsa, yakshanba hech qayerga bormaysiz. Ojon, kunliga shop qo'yganim, nari mahallada Sadirboy bor-ku. Ularni ertaga uyda yig'in bo'lar ekan. O'shanga uylarni yig'ishtirib berishim kerak. Endi yaxshiroq pul berib qo'yishar. Ertalabdan keling degandilar. O'shanga vaqtliroq boraydi o'tirdim. Endi bolam, damam oling demoqchiman-da. Har kuni tinmasdan hali u yoqqa, hali bu yoqqa chopasiz. Bunaqada o'zingizni toliqtirib qo'yasiz-ku. Sal damam oling, bolam. Rahmat oyijon. Shunchalik meni o'ylab xavotir olayotganingiz uchun. Hammasi joyida. Muhimi qizim sog'ayib ketsin oyijon. O'shandan keyin bemalol dam olaman. Ko'nglim xotirjam bo'ladi. Ha, albatta bolam. Xudo xohlasa nevaram yaqin orada tuzalib, bu dardlarni ko'rmagandek bo'lib ketadi. Ha, aytmoqchi. Kecha o'g'lim bilan qo'ng'iroqlashgandim. Onajon, shu yaqin orada pul jo'natib qolaman dedi. Pul jo'natib qolar, bolam. Shunga ko'p o'zingizni urintirmang, xo'pmi? Xo'p, oyijon. Shundan keyin o'g'lim pul jo'natsa, Charason qizimizni ham yaxshiroq bir shifokorlarga olib borib davolatamiz-da, bolam. Ha? To'g'ri aytasiz oyijon. Xo'p, oyijon. Bo'lmasa men ishimga bora qolay, duo qiling. Voy, ichmadingiz-ku choyingiz, bolam. Bo'ldim oyijon. Voy, qani ilohim, yo'llaringiz bexatar bo'lsin. Eson borib, eson qaytib keling, ilohim. Bolam ham tuzalib ketsin tez orada. Aytgansiz kelsin. Qaytgacha oyijon, Asror uyg'ongandan keyin ayting, tomorqadagi ishlarni bugundan qoldirmasin, hammasini qilib qo'ysin, xo'p? Xo'p, aytaman, bolam, xavotir bo'lmang. Mayli, yaxshi o'tiringlar, Yaxshi borib keling, bolam. Xo'p. Bemalol o'tiravering, xo'p oyijon? Tezda qaytaman. Xo'p, ehtiyot bo'ling, shoshilmay yuring yo'llarda, bolam. Xo'p. Xudoyim, kelinimga ham qiyin bo'lib ketdi-ya, baraka topsin. Esalomon borib, esalomon kelsin bolam bechora. Asror? Asrorjon. Voy, bu hali ham uxlab yotibdi-ya bu bola. Asror? Hoy bola.
Nega eshitmaysan, chaqiryapman seni. Tur. Ha, buvi. Bolam. Tong otib, kun yorishgani qachon edi? Ha demay tushli bo'ladi bolam. Sen esa yotibsan. Tur tomorqalarga qara. Xo'p, mayli, buvi nima qilibdi? Tinch qo'ying, mana 15 minut uxlab olay. Shuncha uxlagani yetmaydimi? Bu uyda erkak bormi, yo'qmi o'zi? Haligi erkakga hovliga o'xshab ketdi bu hovli ham. Tur qara mundoq bir bolam. Sen endi shu uyda erkagisan, tur bolam. Bo'ldi, buvi tinch qo'ying dedim men sizga. Chiqib ketding xonamdan. Voy, sekura gapir. Nega baqirasan menga? Xuloqs bola. Bilmadim bu bola. Kimga tortdi, kimga o'xshadi? Nega bunaqa baqiroq bo'lib qoldi bu? Bitta gap gapirib bo'lmaydi-ya. Ey xudoyim ey. Allo. Asror, qalisan o'rtoq? Bo'ladi, yaxshi, nima gap? Qayerdasan? Nima qilyapsan? Bugun kelasanmi? Bilmadim, ishlarim ko'p, to'g'risi. Qo'ysang-chi, axir sen bizning jamoaga juda keraksan. Qolaversa, bugun yakshanba bo'lsa, mazza qilib dam olmaysanmi? Ko'p gapirmasdan kelib yordamlashaver-ku. Yo'q, hozir borolmayman. Aytgancha hozir o'yin. Onlaynda emas, zo'r ketyapti. Kirib bir partiya o'ynab chiq. Ha, hozir kiraman. Bo'l, tezroq kir. Shu paytda ham qotmagin. Voy, yana qotdingmi? Kira qolsang-chi, qotma. Qotayotgan paytini qara. Asrorbek. Ey Asror. Voy, nima qilib o'tiribsan? Bo'laqa bolam, ishlaring tugat tezroq. Ha, buva, hozir birpas dam olib olay. Dam olmasam bo'lmaydi. Juda ham charchab ketdim. Voy, ey, bo'laqa bolam. Xo'p. Qani kirdingmi? Qani ke qo'shil. O'yinga bosdim. O'yna. Davay, zona kiyotdi, tezroq yursalaring-chi. Nima qo'shsan? Imillama, anqayma. Tezroq yur. Mashinaga o'tir. Qara, davay, tezroq yurmasalaring o'lib ketaman. Zona kiyotdi. Tezroq o'yna.
voy qotmasangchi shu paytdan. Hozir menda qotib qoldi menda, telefonim qotdi. Jonga tegdi. Qara orqangda bor. Shahboz qaragin, ot o'rton nima qilyapsan? Qayma. Bo'l, qaray, o'yna. Bolam, bu yerda nima qilib o'tiribsan? Qara, Asror, ot uni, ot. Qara, Shahboz o'rtoq o'ynagin. Asror, Yana minusga kirib ketamiz. sen gapiryapman. Eshityapsanmi meni? Ey, Ha, oyi, ha. bu yerda nima qilib o'tiribsan? Xonangga kirib nega yotmayapsan? Hozir yotaman. Bolam, nimaga men aytgan ishlarni qilib qo'ymading? Ha? Bugun kun issiq bo'ldi. Shunga sal mazam bo'lmadi. Voy, mazam bo'lmadi deysanmi? Ha. Dori ichdingmi yo olib kelib beraymi? Yo'q, hammasi joyida oyi. Terlab muzdek suv ichgandim, hozir tomog'im bo'g'ilib qoldi. Necha marotaba aytaman, ha? Muzdek suv ichmagin deb. Qara, aniq dori ichdingmi? Ha, oyi, hammasi yaxshi. Bo'pti, bo'lmasam telefon o'ynamasdan ertaroq xonangga chiqib yot. Tur, ertaga maktabga borishing kerak. Bo'ptimi? Oyi, to'xtang. Sizda gapim bor edi. Xo'sh. Menga yangi telefon olib bera olasizmi? Hamma o'rtoqlarimda yaxshi telefon. Men ulardan orqada qolib ketdim. Hamma meni ustimdan kulyapti. Telefonim qotib ishlayapti. Hozir sharoitimiz yo'q bolam. Ko'rib turibsan-ku, ba'zi kunimizda ko'ryapmiz. Oldingi taqamasmiz. Dadaga mana musofir yurtlarda ishlab yuribdilar. Ularga ham 10 so'm emas, mana 2 oydan beri pul jo'nata olmayaptilar. Ozgina sabr qilib turgin. Xudo xohlasa yangi telefoning ham bo'ladi. Ko'rib tursan bu yerda sening ham mazasi yo'q. Dori-darmon. Ko'p katta bola bo'lding, tushungin bolam? Oyi, nuqul shunaqa qilasizlar. Nuqul nimadir bu sinimni tiqishtirasiz. Bitta telefon olib bera olmaysizlar, oyi. Bolam. Mo'la qo'llari. Shu darsdan qochib nima qilamiz? Nima qilamiz? Zerikarli geografiyni. Baribir ham uxlab o'tiramiz-da. Undan ko'ra cho'mishga boraylik. Da, boramiz. Qo'shalaringchi, meni pulim yo'q edi. Men to'lab turaman. Ha? Keyin safar game klubga sen yeysan. Mayli, ketdi bir gap bo'lar. Da. Voy, bolam keldingmi? Tezda kiyimlaringni almashtirgin, ovqatlanib olgin, xo'p? Keyin bizlarga yordam berasan. Oy, bo'ldi, menga gapiravermayli. Voy, ha, bu nima deganing? Tinchlikmi? Nega bugun avzoying buzuq? Bu tinchlik emas. Men buni qarang telefonimni, hamma o'rtoqlarimda yaxshi telefon bor. Menda mana shu almisoqdan qolgan telefonga kunim qolib o'tiribman. Bolam, shunga ham shukr qilgin. Mana onang bechorada shu telefon ham yo'q-ku. Jonimga tegib ketdi. Men buni qarang telefonimni, hammadan orqada qolib yuraman. Qachongacha shunaqa hamma meni ustimdan kulib yurish kerak. Hech bo'lmasa ekranni tuzatib beringlar, oyi. O'yin o'ynasam nuqul qotib qoladi. O'rtoqlarim ustimdan kulib tashlaydi. Xo'p, bolam. Xo'p, ertaga ishdan chiqishimga ustaxonaga kirib o'taman, xo'p, tuzatib beraman. Rostdanmi? Ha, Aniq ertagami? ha, ertaga. Bo'ldimi? Ko'ngling joyiga tushdimi endi? Unda bor, kiyimlar almashtirganda bizga yordamlash. Bor. Ha. Bolam, ko'ngingizga olmang. Hali yoshda bu. Qoni ham qaynoq bo'ladi hozir. O'jar uni ustiga qaysar. Nima qilamiz endi? Bobosi ham shunaqa edi. Bobosiga tortdi-da bu. Eskirib qoladi qizim, xo'pmi?
mayli oyijon. O'g'aysa esi kirib qolar, xudo Ha, xohlasa. albatta bolam, albatta. Keling, ishimizni qilaylik bolam. Oyi, qizim. omon ketadi. Oyi. Hozir qizim, mana hozir. Hozir bolam o'tib ketadi. Bo'ldi. Hozir qayering og'riyapti bolam? Endi nima qilamiz kelin? Bilmadim oyijon, bilmadim. Ke qizim, suv ichib olasanmi ozgina? Yo'q, o'zim o'rgilay, ich ozgina, ichib olam. Ich qani? O, ana barakalla. Voy, o'zim o'rgilay. Issig'i balandmi bolam? Voy, xudoyim. Qizim. Onang o'rgilsin, ey bolajonim. Qizim, Asrorni uyg'otib dorixonaga yuboraylikmikin, nima deysiz? Yo'q oyijon, bezovta qilmaylik. Ertaga uni ham o'qishi bor. Issig'i baland bolam. Hozir tushadi. Yana suv ichasanmi qizim? Ichgin, bir ho'plagin. Yaxshi bo'lasan qizim. Qani, ko'tar bolam, boshingni ko'tar, qani, ichor bolam. Charosda dorilari ham tugagan, oxirgisini berdik. Ertaga dorilarni ham olib kelish kerak buni. Xo'p, oyi. Ertaga bir amallayman. Yaxshimisan qizim? Sen o'rgilga senda hozir o'tib ketadi bolam. Oyijon, men dorixonaga chiqib kelay. Bugunga yetadigan dori bo'lsa ham olib kelaman, xo'p. Mayli bolam, mayli. Men qarab turaman, siz bemalol borib keling, xo'p. Xo'p, oyijon. Hozir kelaman qizim, xo'p. Bolam, qancha yaxshimisan? Yaxshimisan? Hozir o'tib ketadi bolam. Tomog'ing og'rimayaptimi? Og'rimayaptimi? Voy bolam, yana ichasanmi ozgina suv? Ichmaysan. Ichgin ozgina suv ichsang tez tuzalasan. Bitta hopla. Hech bo'lmasa qani polvon qizim, o'zim asal qizim. Oyi, bugun telefonimni aniq tuzattirib kelasizmi? Ha, bolam, ishdan chiqqanimdan keyin tuzattirib kelaman. Mana oyi, nima unaqa ikkilanib gapirasiz? Bo'pti, men ketdim maktabga. Ehtiyot bo'lgin, tezroq qaytgin. Unda men qizimdan xabar olay. Lekin ko'z tegmasin, Charosxon kechagidan bugun ancha yaxshi. Rahmat oyijon. Ha, qizim. Dorilarni olib kelish esingizdan chiqmasin, ha. Qolgan dorilarni ichish kerak-da. Xo'p, oyijon, bugun ishlagan joylarimdan pul berishlari kerak edi. O'shalarni so'rab ko'raman. Voy bolam, unda hozir yoningizda pul yo'qmi? Bor, ozgina yetmaydi. Xavotir olmang, o'zim bir amallayman oyijon. Ha. Mayli bolam, mayli. Unda men xabar olay, xo'pmi? Nima qilamiz? Darsga kiramizmi yoki konturga boramizmi? Darsga kiramiz. Voy, qachon-a? Darsga kiradigan a'lochi o'quvchi bo'lmoqchimisan? O'z masalladan yaxshi o'qiyman, shundoq ham a'lochiman. Voy, qo'ysin, shundan ko'ra bir burchakda o'tirib kontur o'ynaymiz. Telefon yoningdami? Buni umuman ilojisi yo'q. Telefonimni tuzatishga berib yuborganman. Voy, qo'ysin-chi, o'sha eski mataxingni uni ading aytib, yangisini oldir. Rostdan ham ading chet elda ishlaydi-yu. O'ta arzon deyishadi. Yangisini olib bersa bo'lmaydimi? Adam aytdilar, yaqinda iPhone 17 chiqar ekan, o'shandan olib berar ekanlar. Vau, zo'ru. Mana adamga aytib, yangi oldiraman. Unda darsdan chiqib konturga boramiz. Bo'ldi, xo'p. O'tgan galgi va'da esingda-ya? Qaysi va'da? Anu game klubga sen erishing kerak edi-yu.
O'sha va'dada. Bo'ldi, esimga tushdi. Bo'ldi, darsdan chiqimda boramiz. Bo'ldi. Yur, hozir kiraylik. Ha, bolam. Shu qo'shnimiz baraka topsin. Har safar telefoni yo'q demasdan berib turadi gaplashishga. Bo'lmasa men seni ovozingni eshita olmasdan, o'zingni ko'ra olmasdan sog'inib o'lardim, bolam. Ha, o'zing yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Qiylanib qolmayapsanmi, jon bolam? Yo'q, hammasi yaxshi. O'zingiz, Risolat, Asror yaxshimi? Charoz qizim qalay? Tuzalib qoldimi? Ha, bolam. Hammamiz yaxshimiz. Bolam, telefon qilayotganim sal puldan qiylanib qolayotgandek-da. Ro'zg'or. Keyin bilasanki, bolam, bu yoqda chorasga dori-darmonlar, kelinim biroz qiylanib qoldi-da. Agar mabodo imkoning bo'lsa, yaqin orada pul jo'nata olmaysanmi, bolam? Haligi oyi kattaroq loyiha olgandi. Hali berib tugata olmasa kerak. Boshlig'imiz ishni tugatmasanglar pulni bermaymiz dedi. Shunga uzoq bir oylarda pul yubora olsam kerak. Ha, bolama, bolajonim. Sen ham musofir yurtlarda qiylanib qolding-da. Nasib qilsa, o'g'ling ham maktabni bitirsa, biror bir zavodgami, biror bir korxonagami joylashtirib qo'ysak, qanday yordam bo'larmidi deyman-da. Yo'q oyi, Asror o'qitishimiz kerak. Nima bo'lsa ham u yigit kishi o'qishi, yaxshi ishlarda ishlashi kerak. Lekinchi bolam, bu bolangni o'qishga sira ham shashti yo'q, qiziqmaydi o'qishga. Shuning uchun biror bir hunar o'rgansinmi degandim-da. Hey, bekorga haligi bekorchi bolalarga qo'shilib olibchi, ko'chada vaqtini o'tkazyapti-da bu. Ha, oyi, unda maktabni bitiraversin-chi. Yana o'ylashib ko'ramiz. Hay bolam, mayli bir gap bo'lar. O'ylama. Hammasi hali yaxshi bo'ladi, xo'pmi? Bo'pti bolajonim. Sen o'zingni ehtiyot qiling, bolam. Vaqtida ovqat yegin. Xo'p, bolajonim. Bo'pti, bolam. Yaxshi yurgin, sog' bo'lgin. Bo'pti. Nima qilsam ekan? Telefon ekrani ancha qimmat ekan. Dorilarga pulni qanday yetkazaman? Aksiga olib, boshlig'imiz ham avans bermayaptilar. Alo, eshitaman. Alo, assalomu alaykum. Uzr, bezovta qilmadimmi? Bezovta qilib bo'ldingiz, opa. Bo'pti, gapiring tezroq. Men o'tgan hafta sizlarnikida tozalash ishlarini olib borgandim. Esingizda bo'lsa. Xo'sh. Haligi meni bir kunlik pulim qolgandi sizlarnikida. 2 kundan keyin tashlab beraman degandingiz. Mana bir hafta bo'ldi, hali ham pulni tashlamadinglar. Shunga qo'ng'iroq qilayotgandim. Qanaqa pul? Biz sizlar bilan bir kunga kelishganmiz axir. Esingizdan chiqdimi? Ertasi kuni ishlarni chalasini qilgansiz, opa. 2 kunga hech qanaqasiga pul to'lamaymiz. Yo'q, biz bunga kelishmaganmiz. Har kuniga alohida pul to'laymiz degandinglar. Keyin menga hozir pul juda ham zarur edi. Chunki qizimning mazasi yo'q, kasal, dorilarga ham pul qolmagandi. Alo? Voy.
apparati o'chirilgan yoki xizmat buva Ha bola? oyim keldilarmi? Voy. Oying ishdalar, hali kelgani yo'q bola. Nimaga bugun men telefonni tuzatib berishlari kerak edi-ku. Xo'p, oying ishdan kelsin, kelib qoladi. Ungacha sen oshxonaga kel. Qorning ham ochib ketgandir. U bu narsa yeb olgin. Ungacha kelib qoladi bola. Buva, sizda bitta kichkinagina iltimosim bor edi. Yo'lda boshida o'rtoqlarim kutib turuvdi. O'tgan safar ular menga pul to'lashganda, endi bu safar meni galim keldi. Kompyuterxonaga bormoqchi edik, pul berib turing. Voy bolam. Hozir qo'limda pul yo'q edi-da. Qancha kerak o'zi? Bu atiga 30 ming. Atiga 30 ming yetadi. 30 ming? Voy, 30 ming. Bolam, qo'limda pul yo'q edi-da, bo'lsa shu pulni berardim-ku. Aksiga olib shu paytda hozir ko'ryapsan-ku, o'zimiz ham ozgina qiylanib qoldik. Biroz sabr qilgin, qo'limga pul tushadi. Shunda darrov senga beraman, bolam. Maylimi? Bu menga xos kerak edi. Hozir o'rtoqlarimga va'da berib qo'yganman, meni ustimdan kulib tashlashadi hozir. Nuqul shunaqa qilasizlar. Bolam, shu kompyuterxonada bekordan vaqtingni o'tkazgandan ko'ra, birorta yaxshiroq kitobni olib o'qisang bo'lmaydi, o'zingga foyda-ku. Yo bo'lmasa o'tirib darslaringni tayyorla. Ha, o'tgan safar Oyijoning majlisinga borganda ustozing aytibdi, maktabimizda bir qancha to'garaklar ochilgan. Shuni birortasi kelib qatnashsin debdi. Undan ko'ra shu to'garakka qatnasha qo'ygin, senga foydasi bor-ku shu to'garaklarni bola. Qo'ysizchi bu shu zerikarli to'garaklarni. To'garagim zerikarli bo'ladimi, bolam? Ha, xo'p, qo'limga pul tushsa beraman deyapman-ku, hozir pul yo'q-da. Hozir men va'da berib qo'ygandim o'rtoqlarimga. Ha, unda bor, o'sha o'rtoqlaringni oldiga kutib turishgan bo'lsa. Bu pul ustimdan kulib olsinlarmi? Men va'da berib qo'yganman dedim-ku, hozir ustimdan kulib tashlashadi. Nega kuladi ustingdan, bola? Voy, tavba jahl qilishini buni. Qani charason qizim? Yana bitta yegin, yana bitta. Hali ko'p yemading-ki. Och sen, och bolam. Qanaqa shirin osh bo'lgan. Bo'ldi buva, boshqa yeyman. Yana bir qoshiq yegin. Qancha ko'p ovqat yesang, shuncha tez tuzalasan. Kuchi bo'ladi-da bu, bolam. Bitta yegani shuni yeb bo'ldi. Boshqa yemaysan. Qani. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keldingizmi? Assalomu Va alaykum assalom. Mening qizim yaxshimili? Voy, ko'rinishlar ancha yaxshi bo'lib qopti. Ha, oyijonisi bugun ancha yaxshi, chunki bugun kechagidan ko'ra ko'proq ovqat yedi. Ertaga bugungidan ham ko'proq yedi. Keyin yaxshi bo'lib qoladi, to'g'rimi? Rostdanmi? Buyni etganlarni qo'ysammi? Hozir ovqatdan keyin bitta dori ichib olsa, tuzalib ketadi. Ana, ko'rmaganda bo'lib ketasan. Ichib olasan-a, qizim? Ha? Bo'pti. Ovqat yedi, endi dori ichadi. Mana bunisi ekan. Kerak dorisini ichira qoling, bolam, bo'lmasa. Oyijon, sizga alohida gapim bor edi. Xo'p. Mayli. Hozir suv olib kelay, dori. Ha, suv olib keling, bolam. O'zim ichirib qo'yaman dorisini ham mani qizimni. Qani? Suving ham yo'q, mana ko'rdingmi? Ranging ham chiroyli bo'lib qopti. Ovqat yedi endi, qizim. O'zim o'rgili sendan, o'zim asal qizim. Voy qizim-ey. Shuncha dorilarga pulni qayerdan oldingiz desam, gap bu yoqda ekan-da. Endi nima qilamiz, bolam? Bilmasam, oyijon. Rosa boshim qotib qolgandi. Nima qilish kerakligini bilmadim. Men ham bugun Doniyorbekning telefonini olib, o'g'limga qo'ng'iroq qilgandim. Xo'sh. Sharoitni tushuntirdim. Aytsam, oyijon, ozgina sabr qilinglar. Men ham shunga harakat qilyapman. Risolatga ham tushuntiring. Mana bu qilayotgan ishimizni oxiriga yetkazsak, albatta pul jo'nataman, lekin ozgina vaqt kerak dedi bolam. Oyijon, Azamat akamga ham oson emas. U yoqlarda ishlab pul topyaptilar. Tushunaman. Lekin o'zimizga qaytib
shu yerda ham ishlasalar bo'ladi-ku. To'g'rimi? To'g'ri qizim, gapingiz to'g'ri. Men ham jon derdim. Musofir yurtlarda yurgandan ko'ra o'zimizda ham shu pulni ishlab topsa bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri. Kelsa qani edi. Endi qo'ng'iroq qilib aytaman bolam. Ayting oyijon. Yonimizda bo'lsinlar. Baribir bolani tarbiyasiga otani o'rni juda ham muhim. Bolamiz ham katta bo'lib qoldi. Endi hozir to'g'risi ota tarbiyasi juda ham kerak. To'g'ri. Albatta, uyda, oilada, ayniqsa o'g'il bolaga otani o'rni juda ham muhim ekan, bolam. Oyijon, men bo'lmasam Asror oldiga kirib chiqay. Mayli, xabar oling-chi. Xo'p, hammasi yaxshi bo'ladi, bolam. Xo'p, rahmat oyijon. Assalomu alaykum, oyi, yaxshimisiz? Vaalaykum Telefonni assalom. tuzatib keldingizmi? Telefoning haligi Ha, oyi, nima bo'ldi? bilasanmi? Sening dorisiga pulimiz yetmay qolgandi. Xo'p, oyi, u dorilarga meni telefonning nima aloqasi bor? Xullas, sening dorilarni olish uchun telefon sotishga majbur bo'ldim. Nima? Telefonimni? Xavotir olma. Tez kunda dadang pul jo'natadilar. O'shanda birinchi o'rinda senga telefon olamiz. Xo'p. O'zi telefoning eskirib qolganda-ku, kecha sening mazasi askina bo'lmay qolganda dorilar qolmagandi. O'g'lim, shu uchun sotishga majbur bo'lib qoldik. Oyi, nimaga menga yetmasdan sotasizlar? Nimaga? Bolam, haligi o'zingni bosgan. Sening dorilarga pul yetmaydi-da. Nima qilibdi endi shunga? Men telefonimni sotish kerakmi? Menga yetmasdan sotgansizlar. Maktabda o'zi hamma ustimdan kulib yotibdi. Hattoki eng yaqin o'rtoqlarim ham. Mana battar kulishlarini xohlaysizlarmi? Sizlarga shu kerakmi? Bo'ldi, o'zingni qo'lga olgin. O'sha telefon seningdan aziz bo'ldimi? Seningda o'zi mazasi yo'q. Oyi, nima? Bo'ldi, qilgan. Yetmasdan sotasizlar. Bo'ldi, o'g'lim, Qo'lingizni oberaman oling. deyapman-ku. Qo'lingizni oling. Bolam, nima qilganing? Menga yetmasdan sotasizlar. Voy, nima qilyapsan? Oyingki bu hoy asri. Oyingga shuna qo'l ko'tarasan. Aralashmang. Xo'sh dedim, aqllanay bu seni. Xo'sh dedim. Aralashmang. Onangga qo'l ko'tarma. Ay! Buni nima qilganing? Oyjon. Oyjon, ko'zingizni oching, oyjon. Iltimos, qo'rqitmang, oyjon. Oyjon, iltimos. Qo'rqitmang, oyjon. Dadasi, tezroq keling. Sizsiz juda ham qiynalib ketdim. Oilada o'g'il bolani tarbiyasida otaning o'rni juda ham muhim ekan. Onangiz ham yaqinda bir o'limdan qoldilar. Agar o'sha payt qattiqroq yiqilib, o'lib netib qolganlarida sizga nima deb javob berardim? Asrorning taqdiri nima bo'lardi? Xayriyatga qon bosimlari ko'tarilibdi xolos. Lekin shuncha bo'lib o'tgan voqealarni ko'zingizga qarab qanday ayta olardim? Nima qilaman bilmayman. Lekin eng asosiysi biz uchun uyimiz zo'r bo'lmasa ham, qimmat kiyim, qimmat narsalar olmasak ham qozonimiz qaynab turganiga shukr. Sizni juda ham sog'indik dadasi. Ha, o'g'lim. Bu qilgan ishingdan keyin o'zingni o'g'il bo'laman deyapsanmi? Sen esing joyidami? Ko'p-katta bola aqling bormi sani? Ha, jimsan. Men uzoqdaman. Men yo'g'imda onangga, buvingga, seningga
qarab, ularni himoya qilib yurishing kerakmidi? Ha? Buni o'rniga nima qilib yuribsan? Qachon aqlingni yig'asan? Ha? Hozir nima qilishim kerak? Hozir uyga qaytib borib nima qiling? Ha? Sen tarbiya bilan shug'ullaningmi? Ha? O'zingning aqling yo'qmi? Shu yoshda telefon jinnisi bo'lib. Uyat. Uyat. Kechiring, men bilmay qoldim. Atelibdan qilmadim. Yo'q. Nima deyishga ham hayronman. Bu yerda endi men qanday ishlayman? Xayolim oyingda, buyingda, seningda bo'lib turibdi. Men seni ularga himoyachi qilib tashlab kelgandim. Ha? Yo'q, esingdan chiqdimi? Himoya qilish kerak bo'lgan odam o'zi qo'l ko'tarsin. Gapir. Meni kechiring, iltimos. Kechirimmi? Buvingdan, oyingdan so'ra. Men onamni yaxshi ko'raman. Sen onangni yaxshi ko'rmaysanmi? Ha? Yo'q. Bitta telefon uchun shu ishlarni qilish, onasiga, buvisiga qo'l ko'tarish. Bu nima degan gap? Xo'p, endi nima qiladigan bo'lding? Ata, kechiring. Boshqa unaqa qilmayman. Oyimdan ham, buvimdan ham uzrimni so'rayman. Uydagi hamma ishlarni o'zim qilaman. Besh baholaga o'qiyman. Kechiring. Ishondim. Oyjon, boya Asrori ustozlar bilan gaplashgandim. Maqtashyapti. Oxirgi paytlari darslari ham yaxshi ekan. Xulqi ham o'zgarib qopti. O'shanda otasi bilan gaplashtirib yaxshi ish qildik-a, oyi? Albatta, bolam. Oilada baribir ham otani o'rni bor-da. To'g'ri. Bolam. Ayniqsa hozir Asrodek yoshidagi bolalarga biz kattalar juda ham e'tiborli bo'lishimiz kerak. Bola qaynab turgan paytida bola. Oyijon, to'g'ri aytasiz. Oyijon. Asrordan xafa emasmisiz? Yo'q, qizim. Nega xafa bo'laman? Xafa emasman. Biz kattalar o'zimiz shu yoshdagi bolalarni ham fikrini to'g'ri tushunishimiz, ularni anglashimiz kerak-da. Bu ham muhim, bola. To'g'ri aytasiz, oyijon. Men ham ro'zg'or tashvishi bilan bo'lib Asrorga e'tibor qaratmay qo'ygan ekanman. Ha, mayli qizim. Endi bularni o'ylamang. Hammasi yaxshilikka. Assalomu alaykum, oyijon, buvijon, yaxshimisizlar? Alaykum assalom, yaxshi Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi. O'tir, bolajonim, toyjon. O'zing yaxshimisan? Yaxshi. Yaxshi keldingmi? Yaxshi, rahmat. O'zinglar yaxshimisizlar? O'xshari yaxshimi bolam? Yaxshi. Mehmon kelyaptimi deyman, oshlik harakatini qilsizlar. Bolajonim, mehmon emas. Mezbon kelyapti, bola. Mezbon deysizmi? Ha, mezbon. Topchi kim kelyapti? Kim ekan? O'yla, bola. O'yla. Yaxshilab o'ylasang, Ha? bilasan. Qani? Topamading? Topolmadim. Bolam, bugun dadang uchib kelyaptilar. O'zbekistonga uyimizga qaytyaptilar. Rostdanmi, oyi? Rostdanmi? Rostdan. Rostdan, bolajonim, mana dadang kelyapti. Endi uyimiz to'ladi, bag'rimiz to'ladi, bola. Ure, juda ham zo'r bo'pti-yu. Shunaqa zo'r bo'ladi, bola. Ha, bola. Aytmoqchi. Oyijonisi, aytib o'raymi?
mayli ayting. Senga yana bitta yangiligim bor. Surpriz. Aytingchi. Uni aniq topolmaydi oyijon. Topolmaydi. Topolmaydi. Ayta qolsanglarchi, ichimni qizdirmasdan. Ayting siz. Ozgina qizisin. Ha, qiz ozgina bola. Ayta Ha, qoling. boshqa paytda qizib ketasan-ku, ha? Bo'pti aytamiz. Ayting bola, Qiynalmaymiz. ayting. Ha. Xullas, dadang senga notebook olib kelyaptilar. Rostdanmi? Notebook faqat unichi o'yin o'ynashga emas, undan til o'rganishing uchun, o'qishing uchun olib kelyaptilar. To'g'ri foydalangin, xo'p? Xo'p, oyi. Lekin aniq o'yinlarda o'ynamaysan, tushundingmi? Xo'p bo'ladi. Faqat o'rganasan. Ilm o'rgangin bola. To'g'ri foydalan. Oying to'g'ri aytyaptilar. To'g'rimi bola? To'g'ri. Endi bor. Darrov kiyimni almashtir. Aeroportga chiqasan oyijoning bilan. Dadajoning kutib olasizlar. Men ungacha chiroyli qilib osh damlab turaman bola. Tezda. Kiyimlarni almashtirib chiqqan. Ay bolajonim, men xursand bo'lib qoldi. Ha. Voy, menga qo'yib bering bu yog'ini. Yo'q, sabzini to'g'rab ber. Bo'la qo'ying bo'lmasa. Aha. Sabzini to'g'rab berib ketdik. Xo'p, ungacha men shirin qilib damlab qo'yaman.